Bekzod polvon Andijondan. Ko'p odam, akalar, ukalar tanimaysizlar. Bekzod zo'r polvon. Juda ko'p kurashlarda, yig'inlarda zo'rlik qilgan. O'zbekistonni bu ham bayrog'ini ko'klarga ko'targan. O'zimizdan Hoji Akbar polvon ko'p jahon chempionatlarida bu odam ham qatnashib keldi. Kechagi 2 kun bo'lgan kurashda ham o'zini вес iga zo'rlik qildi. Ikkalasiga, azizlar, як shukur. Hazor shamon. Amin. Allohu akbar. Baroringni bersin. Ha, nima bo'ldi, sudya? Hoji Akbar polvon yiqitdi. Olib keling. Bir toy puli qancha? Bir tuya qancha? 1400 somon bo'libdi. Aylantiring Hoji Akbarni. Aylantiring. Ber. Mehmonlar yangilarni. Allo, ana beshkadagilar. Video choladi. Ana tuyani bering. Shu bu Hoji Akbarnikimi? Bor, ikkita tamom. Bor.